Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Bugungi she'rimizning nomini "Quvnoq xushchaqchaqlik ham chiqibdi esdan" deb nomladim. E'tiborlaringiz uchun oldindan katta rahmat. Faqat g'am, alam, hasratdan to'lgan bu qalblar chiqarmish esdan quvnoqlik, xushchaqchaqlikni ham. Tinglayverib faqat inson nolishlarini, quvnoq xushchaqchaqlik ham chiqibdi esdan. Quvnoq ko'ringan bilan ayrim kimsalar, yotgandir qalbi tublarida g'am, alam, hasrat. Suhbatin olsam men 10 ta kimsani, 10tadan bittasi ham mamnunmas bugun hayotdan. Tinmayin tinglayverib inson nolishin, quvnoq xushchaqchaqlik ham chiqibdi esdan. O'ylar ko'pchilik, boy insonda bo'lmaydi tashvish. Bilsam, ko'p ekan qayta ularda hayot tashvishi. Kimsasiz yotmoqda bugun huvillab hovli, joylari. Qanchasi kechgan boylik deb o'g'il qizidan. Tinglayverib faqat inson nolishin, quvnoq xushchaqchaqlik ham chiqibdi esdan. Ayrimlar Ollohdan tinmay so'raydi farzand, ayrimlar nolinar tinmay farzanddan, ayrimlar qotili bo'lib hatto otasin, ayrimlar aylandi o'g'il qotilga. Tinglayverib faqat inson nolishin, quvnoq xushchaqchaqlik ham chiqibdi esdan. Yaxshi kunlar kelar deb kutib kimsalar, ko'zi ochiq ketmoqda ko'rmayin rohat. Yuz o'girib hatto omad ham doim ulardan, quvnoq xushchaqchaqlik ham chiqibdi esdan. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.